ko'rib turganimda judayam xursandman. Hozircha mehmon o'ynaymiz. Bugun Manfibekni mehmonga chaqirganman. Ana u eshikning narigi tomonida turibdi. Bo'ldi! Keladi! Halidan beri turibman-a? Xayriyat. Unaqa emas. Noto'g'ri taqillasing boshqatdan. Xo'p. Mumkinmi? Yana bo'lmadi. Katta dumaloqni taqillatishing kerak. Nima farqi bor? Katta dumaloqmi? Kichkina dumaloqmi? Farqi bor. Taqillat. Xo'p, mana. Mumkinmi? Assalomu alaykum mehmon. Xush kelibsiz. Keling. Agar yana bir marta noto'g'ri deganingda ketib qolardim. Bu safar to'g'ri taqillatding. Bilasanmi? Mana shu tutqichlar ularni yanachi zulflar deb atashadi. Qadimda domofon vazifasini bajargan ekan. Rostdanmi? Rostdan. To'g'ri. Ular kelgan insonni ko'rinishini ko'rsatib bera olmagan. Lekin eshikni kim taqillatayotganini uy egalari yaxshi bilishgan. Mana bu poshnali tufliga o'xshaydigan halqachani ayollar ishlatishgan. Eshitib, ovozi nozikkina. Bunisini esa erkaklar. Bu temir halqa nisbatan kattaroq, og'ir qilib ishlangan. Uni kuch bilan taqillatish kerak bo'lgan. Ikkala zulfni ishlanishi, ulardan keladigan ovoz ham har xil. Uy egalarichi ovozga qarab mehmon ayol yoki erkakligini aniqlab, uni kutib olishgan bilding. Ya'ni erkak mehmonni erkak, ayol mehmonni esa ayol mezbon kutib olgan ekanda. Sen xato qilibsan. Qanaqa qilib xato qilaman? Meni o'zimga o'xshagan manfibeklar kutib olish kerak edi. Sen emas. Buni bilaman. Ko'chada qolib ketmagin dedim-da. Mayli. Bularning hammasi qadimgi domofonlar haqida edi. Odamlarning ilmiga ilm qo'shuvchi, daftar kitoblarni bag'riga olgan maktab sumkalar, portfellar haqida esa ertaga gaplashamiz.